Mana bu FVGni tagiga o'tib olishimiz kerak bo'ladi. O'shanda qiziqib ko'ramizda. 15 minutlik. What we need 15 to do minutlikda ham turibmiz ekan. time we log in on Rithmic. We need to sign the agreement and make sure we are a non-professional Va 4 trader. soatlik The CBda website turganimiz ham will juda ham yaxshi. have Shortga documents interest to sign. beryapti Let's tilla. start with the first one. Let's open it. Here we have the full agreement and we Bu tushib berib keyingi 1 soatlik lowga chiqadigan bo'lsa, hozir mana 5 minutlik yopilsa, keyingi 1 soatlik high yasashga chiqsa edi, mana shunaqa tema bo'lsa, zo'r ideya bo'lardi. Hozir bu maksimalniy 5 minut ichida mana bu BC ning tagida yopilishi kerak edi. O'shanda bizga keyingi 1 soatlik highga yasab chiqqanda biz ilib olishimiz kerak bo'lardi. Tak. Hop, kutamiz qani. Kutamiz jigarlar. Hop. Midnight'dan qaytyapti. Tak, Nasdaq'imiz Midnight'dan qaytyapti 5 minutlik. Tak. CB'dan reaksiya olyapmiz-da. Xo'sh. CB bor minutga. Yo'q, hozir turgan joyi ham CB bor, reysniki. Minutga bor. Highlarda SMT bormi? Xalos yopib qo'yaymi, o'ynaymi? Zo'r bo'lardi. Highlarda SMT bor. Makro boshlandi. Bile pastda yopil, pastda yopil. Jallod. Lowlarda SMT yo'qmi? Plus, lowda ham SMT bor bilmayman. Pastda yopil. Pastda yopildi. Yaxshi. Voy, nimaga? Tak, minutka FVG tepadan ko'tarib yuborgan. Yaxshi, yaxshi. Давай, pastga yur. Так, Midnight'dan vo. U u u u u. Vo. Makro IFVga qolyapti jigarlar. IFVdan bitta short gazlaymizmi? Yaxshi joydan qaytyapmiz. Tak, to'rtta berib ko'ramizmi? Da, to'rtta berib ko'ramiz IFVdan. Voy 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 voy. Necha minutlik IFVga? 1 minut. Tak, goldni nima qildik? Jigarlar. Yangi 1 soatlik goldimiz pastda yopilyapti. O'sha aytgan temamiz bo'lyapti. Mana bu IFVga bo'lib qoladi. O'shandan bitta gazlasak bo'ladi, jigarlar. Tak, bolalar tilla limitga oldi deb adashmasam. Qani? Ha, limitga olibdi tilla. 5 minutlik buzilgan IFVga test. Mana. Ushlab turamiz endi. Nasdaq'imiz hali limitkamizni olmadi. Tak, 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 tillamiz reaksiya oldi. Xo'p, target sell side o'zim lowi. Mana bu nima deyapti? Shuni tushunmayapman. Nasdaq limitkamizni olmasdan qaytdi-da. Va uning nimaga qaytib ketdi? 2 marta CB dan qaytib ketdi. Tak, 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 tak. Nasdaq hali ham o'sha limitga joyim aktual. Lekin shu yerdan ham qaytib ketib qolishi mumkin. Пока tushib turibmiz. Бля, mana shu limitkamiz olmadi-yu, jigitlar. Nasdaqimiz. Bitta joyidan gazlab ko'rayman o'zini highga qo'yib bolalar. Qani ko'raylikchi. Bo'lmasa teparoqdan SMT bo'lsa teparoqdan boshqatdan olib ko'raman. Shu IFVga qo'ydik-da, минутка IFVga limitkani. Ideal solardi. Zo'r, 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 ideal bo'lardi. SMT, makro, hamma narsa bo'lardi. Low SMT hozirmi? Voy, boya kutgan sell side'imiz bor-ku, mana OBSdagi. Ha, u judayam zo'r. Judayam zo'r, ideal target o'sha aka. Короче, men Nasdaqdan qochyapman. Qochdim men. 753. Nasdaqdan qochdim, tillam turibdi. Necha turibdi? Besh. Gap. Nima bo'ldi NQ? NQTP Gold mana TP olishga. O, давай, давай. Let's go. Let's go. 1%, давай. No, endi yoqib qo'yding. Ovor, yechib yubor. Gaz, Voy, gaz, gaz. Plasni olmayapti, plas. Oy, блин. Gaz, gaz. Hop, TP. Mas